qilinayotgan o'zgarishlar bor oliy ta'limda. O'zi eng katta islohotlar va tez-tez bo'layotgan islohotlar oliy ta'limda qaratilyapti, e'tibor qilgan bo'lsak, chunki albatta o'sha iqtisodiyotimizni tayyorlayotgan mutaxassislar baribir muhim o'rin tutadi va aynan o'sha yaqinda bo'lib o'tgan yig'ilishda ham 10 mingdan ortiq murakkab texnologiyalarda ishlaydigan injenerlar yetishmaydi degan o'sha tahlilni aytib o'tdilar prezidentimiz o'zlari. Buni mana respublikamizda 33 ta muhandislik oliy ta'lim muassasalari bor. Hozir ofis registratorini ko'ramiz. Kirishda Face ID qurilmamizni ko'rgansiz. Nimasi ishlab turibdi. Hududimiz 23 gektar, 4 ta o'quv binosi bor. To'liq ikki smenada o'qitiladi. Kechki smenamiz, kechki smenamiz ham bor. Endi kechqurungi 8 gacha jarayon davom etadi. 611. Talabalar 15 ming. Talabalar 15 ming. Umumiy xodimlarimiz 1200. O'quv yordamchi, xo'jalik xodimlari, boshqaruv hammasi bilan. Alaykum assalom. Kitob bo'lmasa parchaga ega. Mana bu yerda o'sha navbatlar bo'yicha menyular olinadi-da, keyin bu yoqda raqam va oynaga taqsimlangan. Mana ko'rishingiz mumkin, talabalar o'tirib 5 ta xodimni qisqartirish kerak. Endi qisqartirish hali hisoblab chiqiladi, albatta. Qanday effekt oldingi tizimdan tizim farqini aytib bersangiz. Oldingi tizimda mana bu yerdagi sektorlar agar bo'linishini aytsak, fakultetlar dagi bajariladigan ishlar, keyin bu yoqda kontrakt bo'limida o'sha shartnomalar to'lanishi, o'sha shartnoma bo'limi, keyin bank xizmatlari, mana bankdan o'tirishdi, bankka borib o'sha o'zlarini vaqtlarini yo'qotib shartnoma to'lash oldini olish uchun. Assalomu alaykum. Sizlar bankdan kelgansizlar? Assalomu alaykum. Bankdan mana xizmatlari. Shu joyni o'zida bemalol ma'lumotlar sizlarga to'planadi va xohlagan payt bu narsani ochiq ko'rish mumkin. To'g'rimi? Men bilmoqchi edimki, oldin ham tizim bo'lgan, bu yangi tizim, to'g'rimi? Bu hozir ofis registrator yangi tizim. Bu bunday emas edi. Masalan, talabani fakultetga murojaati bo'lsa, fakultet dekaniga borardi. Keyin agar kontrakt to'lash yoki kontrakt bo'yicha ma'lumotlar kerak bo'lsa, kontrakt bo'limiga borardi. Yoki dars jadvali, bir boshqa ma'lumotlar bo'lsa, o'quv bo'limiga borardi. Amaliyotlar bo'yicha bu demak binolarda keyin navbat kutishlar, uni nazorat qilish va umuman xizmat ko'rsatishni sifati va ochiqligi bu yerda ta'minlanadi. Bu yerda har bitta hozir shu tizimni qo'yapmiz. Xizmat ko'rsatgandan keyin anketa olish, ya'ni xodim qanchalik xizmat ko'rsatdi, anketa to'ldirib beradi SMS orqali va shu bilan biz xodimni KPI'ni ham chiqara olamiz. Bu tizimda hozir nechta xodimdan foydalanyapsiz? Hozir biz o'quv bo'limi fakultetlardan emas, o'quv bo'limidan oldik va raqamlashtirish bo'limimiz bor. Raqamlashtirish bo'limidan, demak, fakultetlar uchun kontrakt bo'limini o'zida bor edi xodimlar. 4 ta xodim hozir shu joyda ishlayapti kontrakt bo'limidan. Coworkingdan, demak, coworking uchun ilmiy bo'limda bu yerda bitta odam o'tirsa yetadi, chunki bu yerda kompyuterdan o'zi foydalanadi va marketing bo'limidan o'tirishibdi. Mana va amaliyotlar, ish joylari bo'yicha ma'lumotlarni berishadi. Oldingi tizimni afzalligi bu yerda bitta joyda turib hal qilinishi, bir darcha tamoyilosi. Oldin haligi byurokratik qog'oz shunday, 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 shunday oldi olinadi. Bir korrupsiyagacha. Korrupsiyani ham chekka qo'yadi, chunki bu yerda mana oldin talabani fakultet dekaniga bergan murojaati ko'pda nimada qolib ketadi. Chunki u fakultet dekaniga murojaat qilyapti. Dekan qanchalik darajada bajarganini biz norozilik kelib chiqqandan keyin endi nazorat yuritiladi, lekin ko'p holatlarda shunday qolib ketish holatlari ham bo'lgan. Shuning uchun buni oldi olinadi. Bu yerda to'g'ridan to'g'ri murojaat qilganda kameralashtirilgan xizmatlarni hozir platformasi yo'lga qo'yilyapti. Mana talabalar bilan gaplashishingiz mumkin bemalol. Xizmat ko'rsatilayotgan talabalar bilan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bu niyat xizmatlari kelganimizdan nimalarimiz darhol bitadi. Men o'zim Xorazmdanman.
shu yerga kelib o'qiyapman, texnologik institutda. Ma kontraktimiz bo'yicha bo'lsa, men 3-chi kurs talabasiman. Kontraktimiz bo'yicha bormi, keyin qanday muammolar bo'lsa, darrov bitayapti lekin. Yaxshi. Shu mana shu hozirgi mana yangi qo'yilgan tizimni oldingi tizimdan afzalliklari qanday? Afzalliklari o'chirtda ko'p o'tirilmaydi-da. Yana keyin darhol nimasi bitadi. Afzalliklari, muammolarimiz hal bo'lyapti, ha? Hal bo'lyapti, rahmat. Bo'ldi. Qani kim? Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Hozir qaysi nima jarayon bo'lyapti? Qanaqa jarayon? Hozir dars jadvali bo'yicha. Hozir dars jadvali bo'yicha dars soatlariga ulgurmay qoladigan soatlarimiz bo'yicha gaplashyapmiz operatorni o'qituvchimiz. Bayram kunlariga to'g'ri kelib qolgan dars kunlari bo'yicha dars jadvalida kamchiliklarni kuzatamiz. Endi siz o'qituvchi ekansiz, e'tiroz emas, takliflaringiz ham bormi? Biror bir taklif shu takomillashtirish bo'yicha. Nima qilsa yanada yaxshi bo'ladi. Masalan, hozirgi bo'layotgan ishlar yaxshi albatta, o'sha raqamlashtirish, shaffoflik. Yanada nimalar qilsa bo'ladi? Yaxshi, shu ishlashlari yaxshi bo'lsa operatorlarni. Yana nima taklif? Endi mana bayram kunlariga to'g'ri kelib qoladigan kunlar bo'lsa, shularni oldindan biz o'zimiz xabar berishimiz kerak. Shuni ham bir avtomatik agar o'zlari hal qilsalar yaxshi bo'lardi. Yaxshi, darslarga hammasiga ulguryapmiz. Nima qilib? Afzalliklari qanday oldingi tizimdan hozirgi mana shu yangi kiritilgan tizimdan? Tizimni juda ham yaxshi afzallik taraflari bor. O'sha kutib o'tirmaymiz, kelamiz. Mana yoki nima qilib bildirganimizdan keyin o'zlari qo'yib berishyapti. Dars jadvallarida muammo yo'q. Yaxshi, hammasi. Men ham tushuntiramiz. Bu kutib o'tirganlar bilan gaplashaylik. Kirishga kelgan edik. Qayta topshirgan. Yo'q, yo'q. O'zingiz tanishtiring. Men ana qizimning onasi bilaman. Bu studentka, shu yerga 2-chi kursga o'qiydi. 2-chi kursda. Nima keldingizlarga maqsadda? Bu yerga qayta topshirgan edi, o'shani vedomstvoga kiritib, javobini olishga kelgan edi. Haligi qanday sharoitlari? Sharoitlari yaxshi. Boshqa muammolar qanday? Yaxshi. Fikrlaringiz. Ha. Bizga ma'qul keladi. Endi oldingi yil 1-chi kursga topshirganda haligi boshqacha tizim bo'lgan ekanda, ha, hozir mana o'zgaribdi. Birinchi kursga biz umuman bilmagan edik, qanday o'tdi, qanday nima qildi, hammasi o'zlari hal qilar edilar. Endi bu yerga hakimni o'zi nima qilar ekan, o'ziga o'zi xizmat. O'zingizni ismi familiyangizni aytib qo'ysangiz biz bilamiz. Ha, aytamiz. Rahmat. 6-chi oynaga o'ting. Juda zo'r bo'pti mana shu. O'zi shu kutdi. Mumkin qanday xizmatlar ko'rsatilishi? Mana fakultetlarda, mana har bitta fakultet, 8 ta fakultetimiz va har bitta fakultetda nechta xizmat ko'rsatiladi? Hammasi mana xuddi shu holatlarda murojaat qilishi mumkin. Mana bu demak karyera markazidan mana shu ma'lumotlarni olish mumkin. Mehnat qonunchiligi, vakansiyalar, rezyume to'ldirish uchun bitiruvchilarga. Rasman. Bu vakansiyalar to'g'risida Buxoro bo'yichami yoki yo'q, ish mehnat bo'yicha respublika bo'yicha ham olish mumkin saytidan. Ha, keyin chiqmadi. Karyera markazi. Yo'q, mana chiqyapti. Ha, chiqibdi-ku, mana bu yerda. Ha, bu yerda. Mana nimani olasiz, bu yoqdan chiqadi. Keyin navbatni ko'rsatadi. Demak, nol navbat. Ha, bemalol muloqot qilgan holatda ma'lumotlar olinadi, to'g'rimi? Boramizmi? Endi borasiz mana. Vakansiya. Qor bela, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Telefonni beramiz. Hozir masalan, men
Bu ma'lumotlarni sizdan olishim mumkin, to'g'rimi? Qayerda ish o'rinlari borligi haqida, to'g'rimi? Mutaxassisligimdan kelib chiqib birinchi marta savol beramanmi yoki qanaqa o'zi tartib qoidasi? Otasi masalan talaba keladi, menga savol beradi, bo'sh ish vakansiyalari menda har kunlik chiqib boradi. Bizning Buxoro muhandislik institutining o'zini guruhi nimalari ham bor, Telegram kanallarimiz ham bor, guruhda talabalarimiz ham bor. Bu talabalar har kun ko'rib boradi, onlayn kelib mendan so'raydi. Mana shunaqa shunaqa ish yerim bormi? Ko'proq meni qiziqtiradigan jihat Argos kambag'allikni qisqartirish va bandlik markazi boshqarmasi va bevosita tadbirkorlar tomonidan sizlarga taklif kelib tushish tartibi qanaqa darajada? Mana men har kun o'zim kirib kelib ko'raman, viloyatdan ko'raman, bandliklardan, Argos uzdan ko'raman. Keyin o'zimiz institut tomonidan shartnoma qilingan korxonalarimiz bor. Ishlab chiqarish bo'yicha, masalan, Vobkenda bor, Kogon shahrida bor, har qanaqa korxonalar bilan o'zimiz qilganimizdan kelib chiqib, men talabalarga har kun shuni tashab beraman. Siz o'zingiz olasiz, to'g'rimi u yerda? Ularni o'zi taklif bilan chiqib, bizga ko'p mutaxassis beradi. Meni ham bor, lekin bizda hozir shunaqa vakansiyalarimiz ochilgan, biz o'zimiz ham taklif beramiz hozirgi talabalarimizga. Yaxshi, xudoga shukr, mana hozir artel, mana 117 ta kishi bizda, mana anketalari ham bor. 117 ta talabalarimizni ichki olgan. Birinchi etapdagi talabalarim dushanba kuni ketdi Toshkentga jo'nab, sirtqida o'qiydiganlar. Mana endi hozir 4-chi kurs bitiruvchilarimiz iyulda 2 marta jo'nab ketishdi. 117 ta talabalarimiz ishga qabul qilingan. Oxirgi savol. Siz shu qayerda ish o'rinlari borligini berasiz, ma'lumot, to'g'rimi? Lekin ish beruvchilar tomonidan bizga aynan sizda o'qigan palon mutaxassis zarur degan sizga buyurtmalar bo'ladimi? Bo'ladi. Mana shu Artel shu bo'yicha kelgan. Mana Artel kompaniyasi Buxoroga ko'chyapti. Ular murojaat qilgan, aynan yo'nalishlarni berdi va bular mana hozir 117 tani shu orqali ularni talab orqali qabul qilindi. Yoki mana bizda bo'lgan korxona ham bor, mana 5-da tikuv korxonamiz ham bor. Hozir ular ham bizga 20 ta ish berinlari tashlab aytyapti. İp bo'yicha, ip yugurish bo'yicha va yuk tashish bo'yicha bizga ana hozir vakansiya tashlagan. Shunaqa studentlar bo'lsa-da bizga yuboringlar deb. Ular ham tashladi. Rahmat. Mayli. Bu yerda ekranda ko'rsatib qo'yilgan bu respublika miqyosida mana ish mehnatuz. Bu yerda har bitta viloyat, agar masalan boshqa viloyatdan keladigan talabalarimiz bo'lsa ham bemalol o'zini yo'nalishi bo'yicha ma'lumotlarni olishi mumkin. Kirib ma'lumotdan keyin yana murojaat qilish mumkin. Kambag'allikni qisqartirish bandlik markazi boshqarmasi. Oylikini nimasan? Ha. Oylik miqdori, malaka talablari hammasi kiritilgan. Yana qo'shimcha savollarni bu yerdan ham olish mumkin. Hozir outsourcing bo'yicha masalan, hozirgi o'qib turib ishlash bo'yicha takliflar ham bormi? Albatta, albatta. Juda ko'p talabalarimiz o'qib turib ham ishlashadi. Bu hozir texnik jihatda o'rnatildi. Endi uni platformasini o'rnatamiz. U bemalol keyin onlayn ham murojaat qila oladi ofis registratoriga. Mana yo'lga qo'yilgan mana odamlarda. Bitta texnoparkimizni ko'rib o'tsak. Nimasini olib tashlaymiz? Slofanni. Bu texnoparkimiz yangi o'rnatildi. Islom taraqqiyot banki loyihasi asosida o'rnatildi. Bu mana shu mahsulotlarni ishlab chiqarish imkoniyatiga ega. Ya'ni bu yerda bu shu yerda ishlab chiqariladi. Chiqariladi. Bu yerda 80 mana ko'rishimiz mumkin. Biz laboratoriya ishlari, laboratoriya jihozlarimizni 3 yo'nalishda tahlil qilib chiqdik. Birinchisi o'quv uslubi, ya'ni o'quvda 88 ta laboratoriya bajariladi. Har bitta xonamizda shunday yondoshdik. Ya'ni laboratoriya jihozi o'quvda nechta laboratoriyada, qaysi fanlarda, qaysi kontingentni qamrab oladi. Ya'ni bu yerda bakalavrlar, magistr, ilmiy tadqiqotchilar va bu yerda shu orqali mana shu jihozlar uchun qanday o'quv, ilmiy tadqiqot ishlarini uslubiy qo'llanmalari tayyorlanishi mumkin, tayyorlangan. Keyin ilmiy tadqiqot, ya'ni bu har bitta jihozimiz ilmiy tadqiqotchilar uchun o'sha tadqiqot olib borishlarda yordam beradi. Bu nafaqat demak institutimiz miqyosida, bu respublika miqyosida foydalanishlari mumkin. Va bu mana bunday intellektual mulk demak mahsulotlari, patentlar olingan bir nechta demak jurnallarda Scopus maqolalar va 3-chi yo'nalishimiz bu tijoratlashtirish. Ya'ni bu jihozlardan tijoratlashtirishda qanday foydalaniladi? Bu demak bir nechta mana shunday mahsulotlar chiqarilib
Hozir o'zida yaqinda hali bir oy bo'ldi o'rnatganimizga. Demak, bu yerda o'sha zakazlar kelib tushyapti. Buni shu joyning o'zida o'ttizta ish o'rni yaratiladi. Har bir 2 smenadan ishlash hisobiga talabalarimiz har bitta jihozga 2tadan mutaxassisni hisoblaydigan bo'lsak, 30ta ish o'rni shu yerning o'zida yaratilib, ya'ni bu yerda dizaynerlar uchun ham, ya'ni marketing qiladigan mutaxassislarni qo'yib, mana shunday ishlatiladi. Bu yerda bir nechtasi yarim avtomat va asosan ko'pchiligi avtomat jihozlar. Endi qarang, bu endi amalga oshiriladigan reja, to'g'rimi? Hozir mana o'rnatilyapti. Ha, shunday. Endi amalga oshiriladigan. Keyin bu sizlarni mana bor imkoniyatlaringiz haqida shunaqa uskunalar yoki bir yangi detallar ishlab chiqarish imkoniyatlaringiz haqida qanaqa ma'lumot tarqatasizlar? Ya'ni o'sha zakazchi kelyapsizmi, to'g'rimi, buyurtmachilarga qanaqa? Biz hozirgi vaqtda Cooperation us o'sha savdo platformasiga kirib xizmatlarni yutib olyapmiz. Bu yerda hozir o'sha boshlaganmiz, biz 2-3 oyning ichida 2 milliard 700 millionlik xizmatlarni sotib oldik o'sha joydan. Lekin tan olishimiz kerak, hali bu 3 ta kafedramiz bunga kirisha oldi. 36 ta kafedramiz bor. Endi qolganlarni ham bunga o'rgatib, chunki hozir aytganimdek tijoratlashtirish yo'nalishi bizda endi sekin-sekin yo'lga tushyapti. Ularni xizmatlar ochiq, tenderlarni yutib olish mumkin bemalol. Mana shu joyda demak, yutib olib, xizmatlarni o'qituvchilarimiz bajaradi va o'sha bajarganiga o'zini haqqini oladi va xizmatni yetkazib beradi. Yana biz hozir rejalashtiryapmiz o'zimizni platformamizni ishlab chiqishni. Platformada to'liq biz ko'rsatishimiz mumkin bo'lgan xizmatlar brendimiz bo'yicha brendimizni yaratib, brend ostida xizmatlar yoki mahsulotlarni o'sha nimasini platformasini ishlab chiqamiz. Bo'yicha ish boshlangan. Amaliyotchi sifatida men tavsiya berishim mumkin, endi qilish o'zingizlarning ixtiyoringizda. Birinchidan ozgina torlik qiladi, chunki bu uskuna turgani chiroyli turibdi, lekin uni xomashyo taqlaydigan joy bo'lishi kerak. Tayyor mahsulotlarni taqlaydigan. Qo'shimcha xonalar bor. Yo'q, o'sha bevosita ishlayotgan odam har bitta detal uchun chiqib kelmaydi-ku, to'g'rimi? Bu birinchisi, ikkinchisi ventilyatsiyasi ozgina yetarli darajada emas, chunki bu yerda har xil tutunlar chiqishi mumkin yoki hidlar chiqishi mumkin. Shuni hammasini ventilyatsiya tizimini ham chiroyli qilib qo'ysangiz, menimcha yaxshi bo'ladi. Hali endi oxiriga yetgani yo'q hali. O'rnatilishi jarayoni davom etyapti. Bu e'tiroz emas, bu tavsiya. Mana ventilyatsiya bu yerda o'rnatiladi hozir. Nimalari qo'yilgan kommunikatsiya joylari. Hamma qo'yish kerak, buni o'sha ventilyatsiya yig'ib turib, tepa yopib chiqib ketadigan tizim. Albatta, albatta. Bu joy omborxona bo'lib turganida, bu joyni ajratib alohida. Mana bu yo'llarimiz juda o'nqir-cho'nqir, 10 yildan oshib ketgan edi. Bu yerni asfalt ham yaqinda asfalt qilib. Daraxtlar haqida bir. Endi daraxtlar bo'yicha bunday bo'ldi. Bizda jondordan qanday bir daraxt olingan. Daraxt bo'yicha ana nimani mas'ul mansabdor shaxsning yashaydigan tumanidan olingan degan. Endi 2700 ta biz nima kelgan? O'shandan nechtasi 100 tasimi? 100 tasi o'sha joydan olingan. Endi hududdagi 13 ta nimani oladigan bo'lsak, uchib qolish ehtimolligi albatta bor. Bu feysaydik yotoqxonadan keladigan talabalar uchun qilingan, ya'ni ko'chaga chiqmaydigan hafta davomida 2ta eshikda va o'rtada bu yotoqxonadan qatnaydigan talabalar uchun feysaydik. Abituriyentni taniydi, mavjud xodimlarni taniydi, sizlarni tanimayapti shuning uchun. Da, da. Bu tomondan o'tasizlar. Qanday o'tamiz u yerdan? Endi bu yoqdan o'tasizlar shuning uchun. Bundan. Shu daraxtlarni ham ko'rsatgan. Bu daraxtlarimiz qanday bo'ldi? Bizda har nimada o'sha yashil makon harakat doirasida bu tomondan doirasida 2700 ta berildi. Bizda shu ortib qolgan bir nechta daraxtimizni shahar hududiga ekdik. Shahar hududida turibdi. Bu chunki joyi belgilab berilmagan. Bemalol biz maktab, bog'cha yoki kollejlarga o'rnatishimiz mumkin yoki bir bog'larda o'rnatishimiz mumkin. Bu o'sha joyda o'rnatilgan. Lekin daraxt bo'yicha tekshirilganda mana oxirgi nimada tekshirildi. Son jihatdan 8 ta ko'p chiqdi yozilgandan va puli jihatdan ham o'sha u yerda tasdiqlandi. Tasdiqlandi pullari bizga arzonroq berilgan. Chunki u yosh jihatdan katta nimasi belgilangan. Uni biz muhandislar bog'i deb nomlaganmiz. O'sha shahar o'sha daraxtlar ekilgan joyini muhandislar bog'i deb atab, o'sha joyda u aksiya sifatida ekilgan edi. Viloyat hokimi, shahar hokimi talabalarimiz birgalikda shunaqa bir sayl qilib, ularga shunaqa ekilgan daraxt.
Birobir masalalarni viloyat deputati ekansiz shu kengashga murojaat qilib turib, kengash orqali muammolar yechiladi va boshqa tashkilotlar bilan muloqot maydoni, to'g'rimi? Shunday. Bundan imkoniyat. Men kiberxavfsizlik bo'yicha kengashga olib chiqqandim. Chunki mana bizda hozir o'sha EDO tizimi o'rnatilgan. Unda hali ba'zi bir masalalar bor, hali yechilishi kerak bo'lgan, chunki o'sha himoyalanish jihatidan joylar bor. Murojaat qilganmiz, ko'rib chiqilyapti deyilgan. Yechilsa. Endi yechilmaydigan bo'lsa, ular hisobot berayotgan paytda shartda yechish kerak. Masalan, men o'zim doim shunaqa qilaman. Biror bir masalani savol, hattoki murojaat emas, savol beramiz-da, bir boshqarmalarga savol beramiz. Mana bu masala, vaziyat shunaqa ekan. Buni qanday bartaraf qilinadiganda, darhol uni chiroyli javobini berishadi, lekin ba'zi payt yechilmagan vaqtda ular hisobot berayotganda hattoki hisobotlarni qabul qilmagan holatlarimiz ham bor. Masalan, transport masalasida xuddi shunday bo'ldi. Boshqatdan o'sha savollarga javob berishi shartligi haqida berdik. Borib, shaxsan men o'zim o'rgandim, yaqinda videosini taqdim etaman. Bu videosini shahar transportidagi masalalar yuzasidan va undan keyingi hisobotida agar bartaraf qilingan bo'lsa, uni qabul qilamiz. Albatta, bizda sizlarda ham shunday. Bizda ham mana yo'l masalasida, yo'limizda endi o'sha davomatimiz yaxshilandi, tirbandliklar juda nimaga keldi, o'sha yerda kamera o'rnatib berish bo'yicha taklif bergandik, o'rnatilib, hozir nazoratga olindi. Bu Face ID tizimida talaba qachon kirgani, qancha vaqt muddat nimani hududida bo'lgani, ta'lim muassasasini hammasi ko'rinadi. Qachon chiqib hammasi ko'rinadi. Hammasi ko'rinadi. Agar xodimlar nimasidan olinsa, qoida buzarliklar deb necha minut ishlab bo'lmagan, necha soat kechikdigi hammasi ko'rinadi. Davomat ham o'sha yerdan kelib chiqaveradi o'zi. Yaxshi tizim, nimaga yana e'tiroz bo'lishi mumkin narsa. Endi bu ko'p ba'zi prolarga yoqmaydi, qachon kelib ketishi noaniq bo'lgan bemalol kelib ketganlarga yoqmaydi albatta. Shu e'tirozlarni Bahodir aka, e'tirozlarni asosli yoki asosli emasligini o'rganish uchun keldingiz, to'g'rimi? Bu yangi yotoqxonamiz. Assalomu alaykum. 750 o'rinli hali endi ochilishga tayyorlangan yotoqxonamiz. Hozir yana qolgan ikkitasiga ham boramiz. Bu yotoqxonamizda mana bu xonalarimiz kirib ko'rishlaringiz mumkin. Tomonlarimiz bo'yicha. Zo'rmi? Bu hali endi tugatilib, endi hali jihozlari. Nima ko'ramiz? Yaxshi, bemalol. Vannasi ham bor ekan. Qo'ying. Bizning yoshligidan ancha farqi bor. Bizning yoshligini hojatxonasini eslashga ham odam cho'chiyapti. Oshxonalari. Elektr energiyasi deganda ham bu. Elektr energiyasi bilan suv qaynatish, xolodilniklari. Yangi tariflar qiynamayaptimi endi? Yangi tarifda yo'q, eplayapmiz. Nimasi bor? Yana quyosh panellarimiz ham o'rnatilgan. Keyin biz energiya bizda energiya audit kafedramiz bor. Ularni yordam bilan biz energiya audit qilib 20%gacha samaradorlikka erishish, ya'ni o'sha ular o'zlarining takliflarini berishda auditlarni o'tkazib. Nozik savol. Quyosh panellari o'rnatilgani yaxshi albatta, lekin afsuski ba'zi joylarda faqatgina quyosh panellarini o'rnatibgina mana qilindi degan. Yo'q, biz sotyapmiz ham. Qanchaga hozir har oyga qancha sotyapmiz? Ayting shuni, ayting. Chunki ba'zi joylarda faqatgina panel o'rnatilgan, undan hattoki sim ham tushirilmagan. Shunaqa vaziyatlar haqida xabardor bo'ldim. 27.5% ekonom qildi. 27% raqamlar bilan beraman summalarini. Undan tashqari 380 millionlik sotdik. Hozirgacha o'zi hali 1 yil bo'lgan, endi 1 yil o'sha quyosh paneli o'zidan. Shu mavzuni ham bu yerni mana ko'ramiz-ku, boshqa joylarni ham bir o'rganishimiz kerak. Albatta, albatta. Chunki shu e'tirozlar tushundingiz-a, nomiga o'rnatib qo'yibdi-yu, mana ko'pchilik yana sensorli. Mana sensor evaziga ham ancha hisob qilinadi. Hisob qilinadi. Ha, o'tganda ham boshqa paytda o'chiriladi. Kulyuvish alohida,
hojat xonasi. Yuvinish xonasi. Yuvinish xonasi. И бу ерда нима? Кир ювиш, куритиш. А, прачный комбинат. Муни кўриб. Мусобақа, албатта, албатта. Спорт клубимиз бор. Бу жуда зўр нарса, шахмат. Спорт клубимиз ҳам бор, спорт клубда. Яхши. Лекин нима зўр ўлаб топишди, стол. Хм-хм. Manaviyat xonasi. Har bir etajimizda bor, o'tirib dars qilishlari ham mumkin. Bemalol tadbirlar o'tkaziladi talabalar uchun. Manaviyatchilaringiz bor-a? Manaviyatchilaringiz bor. Ha, mana manaviyat prorektorimiz. Tadbirlar o'tkazadi. Manaviyat prorektorimiz. Shinam. Tomon ochib. Ha, o'tirsin. Ketib bilamizmi yo'qmi? Ketdik. Uchta u yoqda binomiz bor, bu yoqda 4-chi o'quv binomiz. Bu yoqdan, bu yoqdan. Bu binomiz ham nima bo'lib turgan edi. Buni yoshlar kelib so'rashdi bizga, mana shu muqobil energiya manbalari, quyosh, suv energiyasidan foydalanadigan qurilmalar yasash uchun ajratib berdik. Hozir mana shuni ilmiy tadqiqotlarni ishlatishyapti. Shamol energiyasi bo'yicha Malarda, özleri yasak. Biz de bana patiyatı çıkanımızdı, çok kaynatıydı yalnız günlerle. Ha, bana bak o özleri bana. Yasak mı? Yoş tatkoçularımız. Babrak'ın Taşkin'de vardı ki. Taşkin olay etti. Bu ilim institut edin, özür. Özür kuyoş, bunu yığıp, kibirini erterdi geldi. Üskünü yandı o. Wolfram, en dünyadaki katı metalı. Şu quyosh orqali yuritadigan uskuna. Bizda energetika kafedramiz bor. Yo'q, nima deydi? Uskun. Yo, parkent, parkent. Parkentda, parkentda joylashgan. Bu qizlar yotoqxonasi. Qizlar turadigan ko'proq. Assalomu alaykum. Komendantimiz. Assalomu alaykum. Rano opa. Uzur, uzur, ayırmanızı da kimse bulamadım. Hiç kızı, kızı olaydı bu miyim? Yakışı mısınız? Rahmet, rahmet. Uzun çarçam yoksuz mu? Çarçam yoksa vaktim yok. Ya, hayır, hayır. Kızlarımızı yatakhana komendantı. 40 yıllık komendant. Hayır, ben, hayır. 5 karusya yüklegen. Hayır. Kırklarım şu anı gereği bölgen. Bereket olayım, bereket olayım. Buyurdu tanıştırın. Bobur Rasulov, antikorrupsiya ommaviy axborot vositasi rahbari Bahodir Sapayev, bosh muharririmiz, rahbariyatda ham ular ham ta'sischimiz. Xush kelibsiz. Siz yana kim? Bahodir. Siz. O'xshayapsizmi? Yo, ikkovlari bilan. Ikkovlarimi? Aha. Menga 2 minut vaqtlaringiz kerak aslida. Xo'p. O kelganlaringiz mayli. Bo'lganishimiz kerak. Xo'p, xo'p. Buni taqib qo'yamiz. Bu nima? Gapirib yuraymi? Zapis qilyaptilar. Birinchidan xush kelibsizlar. Ikkinchidan hamma ana bu yerda yosh kadrlar o'tiribdi. O'zgina pastdagi odamlarga yordam kerak. Aynan. Siz qayerdan kelganingizni men yana yaxshi eshitmayapman. Antikorrupsiya SMI. Nima? Axborot agentligi o'zlarini ijtimoiy tarmoqlari bor, ijtimoiy tarmoq. Ay to'ring, 10% yetkazamiz rahbariyatga. Yechmaymiz. Yechmaymiz, yetkazamiz, yetkazamiz. Kimga? Rahbariyatga. Rahbariyat qaysi rahbariyat? Oliy ta'lim. Hukmiyatmi? Vazirlikmi, prezidentmi? Oliy ta'lim vaziriga. Oliy ta'lim vaziri? O'sha kishi kelmaylami o'zlari? Keladi. Kelasin. Qo'ng'iroqda vazim. Men o'sha kishini kutibman. Men aytadigan gapim, mayli, sizlar ham eshitinglar. Ana shu ayol kelganidan beri azob yo'qdi shira. Nimadan azobi yo'qdi? Ana u yigitam azobi yo'qdi. Pastdagi xodimlarning oyliklari hozirgi kecha-kunduz yashashiga talabiga javob bermaydi. Ishda buyursang aytibdi, 1 million oylik masalan, misol bog' bo'lganga. Agar u 3 million olsa yerdi ko'kini kiyadi. Shunaymi? Yuragidan ishlaydi. Yerdi obod qiladi. Bu narsani ular o'zgartira olmaydi. U kishi o'zgartira olmaydi. Balki o'g'li ta'lim o'zgartirar.
Balki vazirlik o'zgartirar, prezident o'zgartirar. Ana shu narsalarni aytmoqchiman. 50% xalq hozir bu pishim yashash sharoitiga puli yetishmaydi. Oylik pastlamoqsiz. Albatta, aklat qarang. Aklat sovetlardan qo'rli. Sovetlar buzilib ketdi-ku. U so'z hech bir o'zgarmayapti. Nima uchun? O'g'li ta'limga o'tirganlar ko'rmaydimi hech kimni? Biroq eshitmaydimi hech kimni? Kelib o'tirib suhbat qilmaydimi sen qanday yashayapsan, nima qilyapsan, bachangni qanday boqyapsan demaydimi? Ana mani ikkita bacham ham turib Rossiyaga ketibdi. To'rttadan bachasi bor tashab. Xo'sh, men uni bachalarini, uni xotinlarini qanday sarishta qilaman? Agar o'shalar 4 million, 5 million sher oylik olsa, ketmaydi hech qayerga. Ketmaydi O'zbekistonni bir kunjakkinasini rivojlantiradi. Yuragi qon bo'yli bu ayollar kelgandan beri. Qon bo'yli aytmaydi-da. Ustamalaringizni pul beryapmiz, shuni hisobga. Aytmaydilar. Menga o'sha ustalama kerak yo'q. Men yoshlar haqida gapiribman. Siz komendant ekansiz, bu yerda qizlarni yo'l boshchisiz. Azgina intizomga jiddiy qarang, chunki yoshli paytda bu yerda endi qizlar ko'p ekan, yigitlar boshqa yotoqxonada. Shunga qattiq qarab turing, chunki ertaga bular bitirib chiroyli oila qursin. Intizomga jiddiy qarang. Yoshingiz bundan ham ulug' bo'lsin. Birinchi so'zimga aytib o'tdim. Men 5 korrupsiya 40 yil ishladim. Baraka top. Qashoq bo'lib qoldim. Lekin alam qilayotgan odamga. Endi korrupsiya boshqalar ham hammasini ishlash uchun biz kurashyapmiz mana do'stim bilan. Agar korrupsiyani hamma yoqda bartaraf qiladigan bo'lsak, sizni oyligingiz ham oshadi, hammasi joy-joyiga tushadi. Agar vazirlik o'zgarmasa, mana bularga o'zgaradi. Yangi vazir ham hozir kechagina topshiriq berdilar. Kechagina bordik, topshiriqlarni berdilar. Hammasi yaxshilik tomonga o'zgaryapti. Hammasi qo'llab-quvvatlash bo'yicha topshiriqlarni olib keldik. Bobur ismi. Bobur ismi. Boburjon. Umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat, rahmat. Siz ham umringiz uzoq bo'lsin. Mehnatlaringizni huzurini ko'ring, farzandlaringizni huzurini ko'ring. Xush kelibsiz. Rahmat. Lekin prezidentga sizlar o'ng qo'l aytinglar. Rahmat, aytamiz albatta. Xabarim yo'qdi. Endi sekin-sekin musulmonchilashtirsiz. Mehnatlardan ham yemang. 40 yil mana shuni ushlab yasadim. Minglab ota-onalarning xatlari qo'lim men. Ko'rsatishim mumkin. Inshaalloh, inshaalloh. Rahmat sizga. Joningiz sog' bo'lsin. Rahmat. Mayli, Rano opa. Charchamang. Rahmat. Alohida yana kelamiz. Mayli, Da, yo'q, oylik pastligini biz ustama qilib berdik. Shu ustamani ham yozishdi-da hozir. Mana bularga bergan ustamamizni o'sha tekshirish keldi, boshqa qildi. Biz qilamiz degan joyda ham mana shunaqa nimalar ozgina endi bor, shunaqa nimaga barcha Lekin 200%dan 400%gacha ustama berish imkoniyati bor, beryapmiz. Bu ham endi o'sha qo'shimcha KPI-ni bir turida bu ham, to'g'rimi? Shuni ham norozilik qilib o'sha 2-3 marta ham qilishdi ustamalar. Endi Rustamning maqoli bor, каждый по-своему прав. Yo, maqsad boshqa narsada yurdi. Menimcha shu og'rosizlantirish, men rahbariyatni nima qilish, smishini qilish, menimcha. Yo'q, almashtirish, alishtirish maqsadda. Negativ ko'paytirib, fonni ko'paytirib, o'sha shunaqa bo'lsa kerak-da. Sababi oylik действительно kamdan ustama berish kerak-da unga. Assalomu alaykum. Komendantimiz, yotoqxona, yotoqxona, keling. Ha, bu yerda qo'shimcha foydalanish ko'rsatishadi. Mayli, shu yerda ko'raman. Qizlarimizga darsdan keyin foydalanishlar uchun tikuv sex qilib berdik. Buni ham shu o'quv yilida qildik. O'zlari bemalol ishlab pul topishadi darsdan keyin o'tirib. Bo'sh vaqtini bo'sh vaqtida bemalol qizlarimiz bor. Ha, hozirgacha kursatda qizlar bor. Yana shularga ham ega bo'ladi. Albatta, albatta. Baribir men o'zim amaliyot sifatida aytaman. Agar o'zlari xohlasa, qiziqishsa, yaxshi beshonsa pul topishadigan bo'lsa, bu yerdagi tadbirkorlar bilan bog'lash kerak. Chunki bular bitta-bitta kiyimini sotib nima qilguncha biz bog'lab berdik. Nima bilan? Mana pastelni belo ishlab chiqaradigan shuncha narsalar bor-ku, upakovka qilib, ikkinchini tikish, shu bo'yicha mana amaliyot proyektimiz ishlab chiqarish korxonalaridan nima qildik? Qizlarimiz 100% rozi, bu narsani ham albatta biz o'z boshladik. Ular ishiga qarab beramiz deyapti, o'sha
Birgalikda ishlashadi. Endi qayerga? Yotoqxonada masalalaringiz bo'yicha talabalar, muammolar, fikrlar, takliflar. Takliflar endi shu chiroylari ma'qul bo'lsa, laqab bo'lsalar yaxshi, yaxshi taqdir bo'lganda. Sharoitlarimiz bor. Yashab o'tiribdi talabalarimiz yaxshi ham, buni emas, oshxonalar ishlaydi, dushlar ishlaydi. Endi qolgan yana asosda ko'ramiz, ana bularni tashqi qo'yib, qancha oylik? 1,350,000. Qarang, ustamayiz demak. Ustamam bo'ray. Yo'q, mas komendant. Mas ertalab 8:30 dan 4:30 gacha. Tarbiyachi keladi. Tarbiyachi keladi 4:30 ga, o'kishga topshirib ketaman-da men. O'kishga kechqurun 1 gacha, 1:30 gacha keyin ketadi. Tavsiyalaringiz. Takliflaringiz. Tavsiya takliflarimiz shu bizaga e'tibor. Ana bu narsalarni yana rivojlantirish, qizlarimiz yaxshi, yigitlarimiz ham yomon emas, yaxshi. Kompyuterlar bersangizlar, undan ham yaxshi. Xo'sh, yana nima desam bo'ladi? Shu? Rahmat. Shu o'zinikini o'zidan chiqarish degan ma'noda, ekranlardagi kompyuterlar beraman, shu ishni yozuvlarni ko'paytirib turib, siz rasmiy, masalan, shu qizlarning ishlagan mahsulotini foydalanish kerak bo'lgan tadbirkorlar bilan aloqa bog'lash kerak va bunga yarasha ularni oyligiga qo'shimcha berish kerak. Mening fikrimchada o'shanda hammasi soliqlar ham to'lanadi, bular ham rozi, bolalar ham ishlaydi. Buni qilsak bo'ladi, ana shu yil yangi pastelni bilib olishimiz uchun masalan men aytdim, mana Sobir Saidovichkaki materialni beringlar, ana qizlarimiz tiki beradi o'zi. Yo, o'zi ularni tizimli bo'ladi. Tadbirkor o'zi olib keladi. Keladi. Ish vaqtida ana shu. Yana boshqalarni ham nima qilishsak bo'ladi-da, keyin qizlar jalb qilish mumkin ha. Shunday. Vaqti bor masalan, chunki smenada o'qiydi. Smenada o'qiydi bular ertalab, yarimsi, yarim kun abitdan keyin yarimsi o'qiydi. Rahmat. Rahmat. Pand bitta masalaga e'tibor beraylik. Pandus qo'l o'rnatilgan, nogironligi bo'lgan shaxslarga yetarli shart-sharoitlar yaratilgan, to'g'ri? Mana mana pandus asosan 1-etajda joylashtirilgan ular, nogironligi bor. Mana bu pandus chiroyli qilingan ekan, chunki keskinligi kamda, bemalol chiqib tushyapti, to'g'rimi? Bitta nima, mana bu yer sirg'anmaydim qish paytida. Ataylab qilingan, to'g'rimi o'rtasi? Da, da, sirg'anmasligi uchun mozaik. Mozaik qilingan. Ichkarida ham, misol uchun o'sha hojatxonalarda bannalar hammasi chiroyli qilib o'rnatilgan, to'g'rimi? Qo'ymon bo'ladi, ana yetib kelyapmiz, hozir talabalar ta'tilga chiqqandan keyin. Mana shu kompleks qoldi. Mana shu ham. Boshqa joylarda ham panduslar bormi, yetarlimi? Bor, bor. Hozir davlatimiz bilan inklyuziv jamiyat degan tamoyilga o'tyapti. Sizlarda yaxshi ekan, boshqa joylarda ham shunaqa bo'lsa yaxshi bo'lardi. Uch bo'lgani prezidentimiz selektorda turar joylarni podval qismidan foydalanish bo'yicha topshiriq bergandilar. Endi ko'p haqida o'ylagan, lekin talabalar turar joy ham turar joy hisoblanadi. Bu buni podval qismi bu 2700 dan balanda. Bemalol mana tekstilni qilsak bo'ladi. Global Mega Tekstil degan korxonamiz bor. O'sha dastgohlar bilan kelib joylashadi. Shaffof tarzda, soliqlar to'langan holatda, agar tushunadigan bo'lsa, juda ham yaxshi. Lekin o'sha nimadir ba'zi joylarda shunaqa bor, kelishuv bo'ladi, umuman. Ha, konvert. Da, tushunarsiz-da, bu bo'lmaydi. Shunda aytmoqchimanki, aytaman, bolalar ham agar o'zi xohlasa, ixtiyoriy ravishda, bo'sh vaqtida, birinchidan bu praktika. Kelgusi ishi uchun sekin-sekin o'rganib boradi. Ikkinchidan o'sha demak, tadbirkorlar bilan muloqot qilgan holatda ertaga ish o'rni yaratadi o'zi uchun, to'g'rimi? Uchinchidan 5-10 so'm pul topadi. Shuning uchun bekorga e'tibor berilmayapti bu masalaga. Agar masalan shu aynan shu borada qaysidir tashkilot tomonidan taqiq qo'yilishi yoki bir e'tiroz bildirilishi bo'ladigan bo'lsa, bizga chiqinglar, biz o'sha e'tirozni asosliligini o'rganib, sizlarga sharoit yaratib berish kerak. Taqiqlar yo'q, bemalol biz kiryapmiz, lekin endi ba'zi joylarda bo'ladi-da. Kecha taklifda berdik. Byurokratiya degan tushuncha bor-ku. Kecha taklifni berdik vazirlikka ham. Mana biz institut sifatida kooperatsiyaga kirib, agar xizmatlarni yutib oladigan bo'lsak, bizga 25% yagona ijtimoiy to'lov 25% belgilanadi. Yuqori ishlash xizmat ko'rsatish ba'zi bir turlarga 1% yoki moliyaviy mustaqilligi bor institutlar uchun 2% o'zini o'zi band qilish degan tamoyil bor, juda ham arzimagan pul hozir.
misol uchun deyman-da, nimaga endi talabalardan soliq ko'p olish kerak ekan? Mana bu ham kerak bo'lsa qonunchilik darajasida ko'rib chiqish kerak, to'g'rimi Bahodir? 25%. Takliflar berildi, uni kiritish bo'yicha vazirlikimiz hozir takliflarni olishdi. Yangi qilingan yo'q. Bu bo'yicha ham bir nechta o'sha bizga nimalar e'tirozlar aytilgandi, chunki kechki smenalarimiz bor o'qiganda, ha, juda o'ng'ir-cho'ng'ir edi, shuni asfaltlab berish bo'yicha. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Jismoniy tarbiya kafedra mudiri, professor. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Sport klubi rahbari. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Bu yerda yopiq. Zarif. Tepada nimalar bor? Shaxmat, boshqa yo'l sportlarni o'tkazish bo'yicha ham sharoitlar bor. Rektor kuboklari, kuboklarimiz o'tkaziladi, darslar. Tomoshada bir yerda o'tiradi. Mana shuncha bino bor. Buni yong'in xavfsizligini xizmatlari alohidami yoki shaharnikidan? Bo'limimiz bor. Ishlaringiz bor-a? A, nimachi? Profilaktika xizmati mana bu ichki ishlar o'zlaringizda. Ha, shu. Sababi buncha odam ichida alohida bir shtat bo'lish kerak. Bor, bor, ikkita profilaktika inspektorimiz bor. Mana shu oshxona bo'yicha ham ancha nimalar bo'lgandi, eshitgansizlar. Oldin bitta to'ltirimiz auksionsiz turgan bo'lganda, keyin auksionda bular yutib oldi. Shu bo'yicha ham ancha nimalar chiqib ketgan. Janjal. Bu ham janjalga sabab bo'lgan. Bu ham bo'lgan. Yo'q, oldingi yil auksionsiz turgan. Biz nimaga chiqarganimizdan keyin boshqa odam yutib oldi. Iloji yo'q, qonuniy. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Bu issiqlik energetikasi, energetika yo'nalishidagi trenajyorlar. Bular faqat bu asosan ishlab chiqarish elektr energetikasi laboratoriyasi. Bu yerda asosan elektr energiyasini bog'lashda bajariladi va ishlab chiqarishdan birgalikda ammo ishlab chiqarish korxonalarini elektr energiyasi audit qilish paytida ular biz bilan shartnoma tuzib, bizni maxsus priborlarni, professional priborlar sotib olingan, borib o'sha korxonada elektr energiyasi audit qilib beriladi. U qanday ishlayapti, qayerga sarflayapti, nima qo'shimcha qayerga yo'qolyapti elektr energiyasi, ana shuni hammasini biz nima qilib beramiz? To'g'rilik bo'lyaptimi? Mana qani shuni hammasini nima qiladi? Maxsus pribor olib kelingan. Haligi mining ochishadi-yu mining. Shularni ana shu hammasini aniqlab beradi. Aniqlab beradi hammasini. Bu yerda holat bo'ldimi mining ferma ochish? Ha, ko'p bo'lgan o'shlaganlar, ha, unda. Sizlar aniqlab berasizlar. Bizga yaqinda ana Xorazmga taklif qilishdi, bordi. Yigitlar borib aniqlab berib, qayerdan nima bo'lyapti, hammasini to'g'rilab kelishdi. Shu asosda ishlab chiqarib birgalikda chiroqchi bizga pulni o'tkazib beradi, biz borib aniqlab kelamiz. Albatta, juda yaxshi. Bu yerda keyin bular hammasi laboratoriyalar haligi stendovi ishlab chiqarish bilan tenglashtirilgan. Bu yerda masalan ana bu yerda bu narsa hozir qo'llanilyapti Yevropada keng tarqalgan. Bu ana shu narsa kondensatorlar frionsiz ishlaydigan moslama bu. Bu narsa ya'ni qishga ulab qo'yilsa o'sha hali pastda joylashgan masalan suvdagi energiyani olib bu yoqqa beradi. Programma qilib qo'yilgan, talaba kelib, frionsiz ishlaydi. O'sha suvdagi haroratni hisobiga ishlaydi bu.
Qaysi suv yuqsa? Oddiysun, odana suv qo'yilgan bergan. Shu suvni haroratini olib borib, olib issiqlik qilib beradi. Yo sovutib, sovuqlik qilib tarqatadi. Bizgani qonunlar bor-u, energiya hech qachon u yoqdan bor bo'lmaydi, bordan yo'q bo'ladi. Yo'q, bu yoqda sovutadi deyapti. Bu yerdan, bu yerdan. Tiryol ishlatilmaydi. Hozir ekologiyaga juda katta ta'sir ko'rsatayotgan. Barchalanishni hisobiganman. Men fizika kimyoni juda yaxshi o'qiganman-da. Suvdagi temperaturani, suvdagi temperaturani hisoblagan. Yer ostidagimi, yer ostidagi suvmi? Yerning ostidagi suvni yaqilish mumkin. Foydalanish mumkin. Yer ostidagi suvning temperaturasidan ham, yerning ostidagi temperaturadan foydalanish mumkin. O'shanda temperaturasini bu nima qilib beradi? Sovut. Sovutib beradi. Shu temperaturada qilib beradi. Hozir Yevropada shu narsa qilyapti, Firyondan voz kechilyapti-ku. Xayrli pam, men internetda bir o'rganib ko'rdim. Hozir vaqt yo'q buni bahslashish kerak, surishtirish kerak. Metrologiya standartlashtirish kafedrasiga ishlab chiqarish bilan birga aylandik. Ustez, UZMI hamkorlarimiz bu yerda. Birgalikda laboratoriya tashkil qilingan. Bu yerda yaqinda o'sha texnologiyani tadqiq qilishni generaldek nizomlar ham kelib ko'rib ketdilar. Mana ko'rib berdi. Bu yo'nalish endi juda hozir rivojlanayotgan, o'sha bitta oziq-ovqat xavfsizligi ham shunga kiradi. Umuman laboratoriyalar bu bo'yicha bu yo'nalishda bizda 400 dan ortiq talabalar o'qiydi. Bitiruvchilarimiz shu yil birinchi bitiruvchilarimiz chiqadi. Eng nima deydi, qiziqish katta bo'lgan. Samarali bitta kafedraning o'zidan 4 ta mana nomdor stipendiantlar chiqdi. Juda qiziquvchilar, qizlarimiz ham juda qiziqadi bu yo'nalishga. Yaxshi motivatsiya. Endi mana shu masalani men bekor ko'targanim yo'q. Hozir hurmatli prezidentimiz eksport salohiyatini oshirish bo'yicha topshiriqni berganlar. Aynan oziq-ovqat mahsulotlaridan ham qishloq xo'jaligi meva sanoatini xorijga eksport qilish. Aynan shu laboratoriya masalasida muammolar mavjud. Bizga hozir buni saqlash yaxshi bo'lgani zo'r, lekin Yevropaning talablariga javob beradigan tarzda agar chiqarib bera olsak, ularni o'sha sertifikatni oladigan bo'lsak, O'zbekiston keskin rivojlanib ketadi. Juda to'g'ri. Yaqinda shu bo'yicha ko'proq e'tibor qaratishlar so'raldi. Bu kelik nomi bilan majlisga yaqinda qaror ham chiqadi. Shu alohida bahslangan. Ishlab chiqarish bilan metrologiya yo'nalishi qaysi institutlarda o'qitilayotgan bo'lsa, barchasini ishlab chiqarish bilan bog'lash, o'sha sohani ehtiyojlardan kelib chiqib tayyorlash, keyin o'sha sohaga kvotani ham mana bu nimadan ko'rib, imkoniyatdan ko'rib beriladi endi. Agar o'qitish imkoniyatlari bo'lmasa, kvotalar qisqartiriladi. Yaqin joylarda biz lazerdan standov, nogamdan mana qanday narsalarni biz o'zimiz qilib bilamiz. Mana bularni o'zlari chiqaradi. O'zimiz qilib bilamiz bularni. O'zimiz bu yerda xuddi shularni. Shishaga yo'q, demak, ishlaydi, mana ham ishlaydi. Da, chiqarib, hozir shuna qo'lga shu qonunni ko'rsatadi. QR kodga telefonni qo'ysangiz, mana bu yerda lazerli ishlov berish. Nimasi? Mana. Xo'p, shishaga, yog'ochga chiqaryapti hozir. Akrelga, plazmasiga ishlov berib biladi bular. Yozuvlari shu yerdan chiqarib oldi. Biz yaqinda ko'rlar jamiyati bilan shartnoma qildik. Ularning alifbosi bor-ku. O'sha narsani taqlab beramiz. Zo'r. Men bu ham yaxshi, chunki o'sha inklyuziv jamiyatga juda ham mos. Men Renaissance TV'ning ochilish jarayonida juda faol xizmat ko'rsatganman. Va o'sha yerda siz aytgan texnoparkda Renaissance TV deganini lazerda ko'zim oldi yozib berishgan edi. Bu ham o'shunaqa uskuna ekan. Albatta, laboratoriyalarda shu yozuvchilar jo'natilgan zamonda ishlab biladi-da. Yozuvchi vobshe bo'lmadi-da. Lekin bu yerda ishlayapti odamlar. Qolaryaptimi? Ha, hamma narsa yangi-da. Ana shu kelgandan keyin domlo rahbariga tashkil qilindi bu narsa. Quruq bino edi, qo'lxona edi. Lazer yangi. Yaqinda o'tgan hammasi ishlatilgani ko'rinib. Lazerda ishlatilgan. Oxirgi 6-7 oyda domlo boshlandi. Ana bu narsalar, ana bu narsalar, ana bu narsalar olib ketiladi, ishlab chiqarishda ishlatiladi. Neft zavodida bunkerlar ichini gazni nima qilish uchun tekshirish. Ishlab chiqarish korxonalaridan kelyapmiz-da shu. Ularga chiqsak beradi shu joyda ishlatib turishini. Sog' bo'ling, charchamang. Mana ham xursandman, sog' bo'ling. Anga Bahodir. Qayerda qolamiz? Ana qarab turibmiz. Tajriba bor. Ha, umid etishadi. Salom. Salom. Mana, mana.
ochiqmi? Ha, ochiq bo'lsa kerak. Ana shu tug'ilgan, mana. Shuni aytdik hozir. Qani, keyin bir gaplashaylik shu bo'yicha keyin. Hormanglar. Yo'q, keyin murojaat masjid bo'yicha bo'ladi, to'g'rimi? Shu yerda, shu yerda, shu yerda. Assalomu alaykum. Ishda qalaganday bo'lsin. Assalomu alaykum. Faoliyat qachon boshladingiz? Ko'y bo'ladi, assalomu alaykum. Ko'y bo'ldi. Tenderda g'olib bo'ldingiz, to'g'rimi? Ha. Tender bo'yicha. Tender bo'lganda bu yer Sobiraga shunday. Oldin auksion turgan u nima odam? Auksion. Qanday faoliyatlashdi nima? Rahbariyat bilan aloqa, sharoitlar qanday? Sharoit zo'r. Hammasi yaxshi. Demak, tizim elektr tizimidan foydalanasizlar bu yerda. Hamma sharoit yaxshi, yetarli. Soliq to'lash, boshqa hammasi. Yakka tadbirkor biz, soliq to'laymiz. Yo'llanma ishchilarimiz ham bor. Albatta, hammasini to'lab kelamiz sharoitga. Tender asosida yutib olgansiz. Ha, shunday. Bizga murojaat tushdik, qandaydir bir nohaqliklar bo'ldi degandek-da, shuni shu masalada kiryapmiz-da oldingizga hozir. Sen o'zimizga nohaqlik bo'lgan to'g'ri, lekin biz bundan o'tdik, chunki dokumentlarimiz hammasi tayyor, biz berganmiz bu narsani prokuraturaga, o'sha qayerdan so'rashgan, ko'rsatib berganmiz, o'sha soliqdan, yakka tadbirkorligimiz, o'sha yo'llanma ishchilar uni berganmiz, i uch taraflama shartnoma bo'lgan, ularni ham berganmiz, ko'rsatib. Aynan nohaqlik deganda nima nazar? Endi o'sha bitta shaxs o'sha har doim masalan og'ir qilib keladi bizani. O'zi masalan necha yil davomida shu yerda ishlagan, lekin biz buni masalan shunchaki o'zimiz kirib bilmaymiz-ku. 2 oy davomida masalan biz chiqib bilmadik bu odamni. Umuman chiqmadi, bizga qarzdorlik ketdi naparov u odamni deb. Keyin chiqdi u odam majbur bo'ldik narsalarni chiqarishga chiqdi. Keyin ana ishlayapmiz, lekin baribir bizaga nimalarni bilmayman, nimani xohlaydi. Bizadan kim kelib so'rasa, biz hamma hujjatlarni ko'rsatib, qonuniy o'tiribmiz. Faqat o'g'ri bo'lganingiz qoldi, to'g'rimi? Ha, to'g'ri, ishdan charchab boramiz mana. Endi hozir rahbariyat, mana institut rahbariyati sizlarni huquqlaringizni himoya qilishga mana ichki ishlar profilaktika inspektorlari уже sizlar tomonidan turib yordam berishyaptimi? Hozir e'tirozlaringiz bormi? Yo'q, umuman. Bizga kelib tushgan murojaatda ochiqlanmagan kim tomonidan, to'g'rimi? Anonim tarzda. Mana shu yerda, ha, anonim tarzda kelyapti-da, shu mana shu yerda nohaqlik bo'layapti degan mazmunda endi detalni yondashmaymiz hozir yerda. Shunaqa bo'lgan, mana hozir mana haqiqatda qonuniy faoliyat ko'rsatyapti, shundaymi? Haligi tadbirkorlik yurgizayotgan hujjatlaringiz bor-a shu yerda? Agar shu yerda bo'lsa, agar efirda. Siz faoliyatingizni ko'rmoqchi emasmiz, shu hujjatingiz borligini efirga aytib ketmoqchi. Albatta, albatta, yo'q, ko'rsataman. Biz tekshirish maqsadida emas, mana efirda haqiqatda hujjatingiz bor sizni. Degan ma'noda. Keyin biz ishlab chiqarish korxonalariga ularni aynan brendlari bilan xonalari tashkil qilish bo'yicha bu ham prezidentimizni yig'ilishda topshiriqlari bor edi. Birinchi navbatda bizda endi reaksiya qilgan O'zbek neft gaz o'zi bitta yo'q, mashin bo'yicha ham rasa yozishdi-da. Shunday, shunday. Mashin. Hozir bularni mana inspektor xonasi mana bu yerda joylashgan, ular hozir nimada tadbirga chiqib ketishgan. Buxoroda qayta ishlash zavodi o'zi to'liq xonani ta'mirlab, keyin ularda ishlatiladigan o'sha jarayonlarni trenajyor sifatida foydalanish uchun. Bu endi laboratoriya xonasi elektron trenajyorlarni o'rnatib berishdi. Shu joyda kelib o'sha laboratoriya ishlarini bajarishadi. Buxoro neft qayta ishlash zavodi. Hozir boshqa ishlab chiqaruvchilar bilan ham shunday ishlayapmiz, o'zlarini xonalari qilib o'sha joyda. Bu ham ishlab chiqarishni oliy ta'lim bilan yaqinlashtiradi. Ham bular uchun trenajyoringizni qo'yib bering. Strategik obyektlar katta ularga to'g'ridan to'g'ri kirish talabalar ichida haligi o'zini mas'ul yurish trenajyor bor. O'shaning uchun oldin nefti gaz bo'yicha trenajyor zavod bilan tanishtirish maqsadida mana shunday nimalar qilinyapti. Talaba amaliyotga borganda tayyor bo'lib boradi. Bu hali
oxiriga hamma programmalarni olib ustanovka qilganimiz yo'q. Endi tugatishdi hali ta'mirlash jarayonini. Hali bu yoqda ham nima bo'ladi? Stilaj bo'ladi. Keyin zavodda har bir ishlab chiqarib turgan mahsulotlarning probalarini olib kelib qo'yadi. Har bir mana benzin chiqaryaptimi, salon sifati bo'yicha. Da. Bu yerda qaysidir ko'rsatkichlar kiritilsa, ko'rsatkichlari natija olish mumkin, to'g'rimi? Yozmanglar. Biz ko'p ish ketyapti. Bu hammasi internet orqalimi? Yo, o'zimiz o'rnatilgan. O'rnatilgan, faqat nomi shunaqa internet bo'lib qolgan. Mana bu jarayonda o'sha qanday kerakli bo'ladigan xomashyo qilganda va chiqqanda parametrlar kiritilgan. O'shunga qarab parametrlarni o'zgartirib laboratoriya jihozlarini olish mumkin. Yetdi. Qani jihoz chiqarganlar? Bu yerda smart o'quvxonamiz 3D loyihalashtirish bo'yicha ham ishlashadi. Ya'ni qaysidir qurilmalarni biz agar metaldan emas, 3D loyihalashtirib, 3D printerdan chiqarishadi. Mana shuni biz Yevropa bankidan grant yutib 80 ming dollarga hammasiga jihoz olib kelganmiz. Hamma laboratoriyamizda, xonamizda oddiy paneli nimalar turibdi, 3D printerlar, 3D achkilar, g'alik laboratoriya ishlarini virtual yutish uchun. A yaqindan ishlab chiqarishdan bizga nima keldi? Tijoratlashtirgan bu suvni shochimi ishlaydigan nima? Parraga singan. Bizga ular taklif qilishdi, donasiga biz 50 dollardan beramiz, taqlab beringlar. Biz programmasini kiritdik, yaqinda ishlab chiqarishni boshlaymiz. Shartnoma tuzib. Bu 50 dollardan kamroq ham tushirish mumkin, tanlar. Tushirish mumkin-da, ular o'zi taklif qilishdi. Ana shuni taqlab bersangizlar, biz beramiz. Bular chunki chetdan olib kelinar ekan. Lekin bunda bizda taqlashib ko'nati bor. O'rtasidagi temir plastmassa shunaqa qimmat narsa ekanmi? Shu yo'q shu. Endi chetdan olib kelinadi. Prosta uni ani bajarishdan ham gradusini chiqarish juda qiyin narsa. Qarang, 2 ta 3 ta gradus. 3D loyihada uni juda aniq chiqarish kerak. Loyihalashtirishda. Yana amaliyotchi sifatida tavsiyam. Qo'sh. Buni 3D printerda boshqa yaxshiroq narsalarni qilinglar deb. Sizlarni boyi ko'rsatgan joyingizda press formula ko'rdim, plastmassa press formula. Agar shuni qolipini bir martagina kattagina xarajat qilsanglar 2,5 ming 4 ming dollar atrofida turadi. Keyin bemalol chiqarish mumkin. Keyin bemalol pochkalab chiqarish mumkin. Lekin buni kam talab bo'ladigan bo'lsa hojat yo'q. Onda sonda azgina, lekin doimiy ko'p bo'ladigan bo'lsa u yaxshiroq. Rahmat, nima aytishim. Innovatsiya qilamiz. Ko'rasizmi? Siz aytganda ana bu narsa, nimalarni ko'rlar shartnoma qilib dedik-ku, albatta o'qiydi. Zo'r ekan. Mana mashina narsalarga ham e'tibor berish kerak. Ertaga inklyuziv jamiyat bo'yicha nima ish qildinglar deganda men hammasini ko'rsatdim. Biz shartnoma qildik, o'zini leykasi, masalan, yana bitta nimamiz bor edi, Muxlisbek ishlagan. O'sha ko'z ojizlar uchun Braille klaviaturasi. Fleshkada ma'lumot qo'yiladi, fleshkadagi ma'lumotni klaviatura sifatida chiqarib beradi. U har safar yangi davomniqa chiqarish ehtiyoji o'rniga ma'lumot yangilanaversa alifbo o'zgaraveradi. Mashinasiga ma'lum bir ish qo'yasiz. Shuni chiqarib qo'yishing kerak. Zo'r narsa kerak. Siz oxirgi qadam bo'lganingiz yo'q nima? Lubon narsa tanlaydi. Lubon narsa tanlaydi. Ayniqsa bolalik o'yinchoq. Inovatsiya mashinasi bu zapcha. Elektron sifat bo'ladi. Qo'yganmiz. Almashtirib turamiz. Kitoblar. Kitoblarni skachat qilib oladi. Aha, bo'ldi. Yuklab bular qarzdan bibliotekasi elektron. Elektron bibliotekada. Shunda nimasini olib turib, bemalol kitobxonaga borishim. Dan ko'ra bu yerda turib, skachat qilib olaveradi. Yuklab oladi. Internet chiqib ketyapti. Nefti gaz bo'yicha mahalliylashtirgan, hozir nimasini ko'rsatamiz? Mahsulotlar. 4 ta mahsulot bu to'liq chetdan olib keladi va buni biz hozir ishlab chiqarishni yo'lga qo'ydik. Bir yilda 5000 tonna umumiy hammasidan ishlab chiqara olamiz. Biroq hammasi O'zbekistonda ishlab chiqarilmaydi. Bu hozir MCJ hamkorlikda, tadbirkor bilan hamkorlikda MCJ tashkil qildik. Bu MCJ bizda o'sha laboratoriya jihozlarimizni akkreditatsiyadan o'tkazdik nefti gaz bo'yicha va ular bizning olimlarimizni nimasi yaratgan retseptlari birgalikda o'sha joyda ishlab chiqarilib, endi bu sanoat darajasida ishlab chiqarishga yuboriladi. Bu hozir o'sha aytganimiz institutimiz 15 mingga yaqin talabalarimiz bor. Qo'shma ta'limda 62 nafar o'qiydi, magistraturada 121 nafar, doktorantlarimiz 300 dan ortiq. Kunduzgi ta'lim, kechki va sirtqidagi nisbatlari talabalarimizni
Mana bu o'quvchilarimiz 611 nafar. Bu yerda demak 43 umumiy salohiyat 43%, shundan 6% fan doktori, 37% demak PhD nomzodlar. Intellektual mulk juda ko'p bizda olinadi. Mana patentlarimizning o'zi 19 ta. Guvohnomalar, ilmiy monografiyalar va xalqaro ilmiy jurnallarga chiqishi. Fakultetlarimiz 8 ta. Fakultet asosiy ko'rsatkichlarimiz 56 ta bakalavriat, 25 ta sirtqida o'qitiladi yo'nalishlarimiz. Biz hozir aytganimiz mana bu yerda biz tahlil qilib chiqdik, oxirgi 3 yilda ehtiyoj kam bo'lgan yo'nalishlarni qisqartirib, ularni o'rniga o'sha 16 ta yangi yo'nalishlarni kiritdik mana bu kvotalarimizga. Va bu yerda moddiy texnik bazamiz va bu bizni hamkor korxona tashkilotlarimiz. Pastda. Bu bizni xalqaro hamkorlikda ishlaydigan davlatlarimiz birgalikda. Bu ilmiy o'quv qo'shma ta'lim yo'nalishlari ochilgan o'qituvchilarimizni o'sha xalqaro grantlar doirasidagi hamkorlik ishlari bor birgalikda. Keyin mana hozir stajirovkalarga yuborish o'qituvchilarimizni amaliyoti yo'lga qo'yildi. Bu mana hududlar, siz so'radingiz, qaysi hamma hududlardan bizda talabalar o'qiydi. Shu talabalarimizni mana kontingenti boshqa viloyatlardan keladigan. Keyin biz o'sha o'zimizga belgilab olganda asosan mana ishlab chiqarish bilan hamkorlikda yo'llar yo'lga qo'yish, bu yerda mana dual ta'lim yo'lga qo'yish, injenerlik maktablarini olish va mana ilmiy tadqiqot markazlari yo'q edi bizda. Hozir mana shularni akkreditatsiyadan o'tkazish bo'yicha ishlayapmiz va hozir bittasini o'tkazdik ilmiy laboratoriyamiz akkreditatsiyadan. Qolgan bu yilning oxirigacha yana 4 tasini ilmiy akkreditatsiyadan o'tkazganimiz o'sha siz aytganingiz biz uni e'lon qila olamiz va u yerda keyin o'sha tijorat takliflarini bemalol biz o'sha sinov ishlari bemalol olish mumkin. Так, keyingisiga o'tkazing. Maqsad vazifalar belgilangan. Maqsad vazifalar. Aynan misol uchun tadbirkorlar tomonidan bizda o'sha kerakli sertifikatsiya bo'yicha laboratoriyalar yetishmasligi haqida gap bo'ldi. Va bu borada masalan tadbirkorlar tomonidan, eksportyorlar tomonidan sizlarga agar murojaat bo'ladigan bo'lsa, shu maqsad vazifalariga yana qo'shimcha albatta, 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 albatta. Biz hozir o'zimizni boshida tahlilimiz, ya'ni to'liq bo'lgani bo'yicha 5 tasini o'tkaza olamiz. Ya'ni qaysidadir bitta ikkita jihozlar yetishmaydigan bo'lsa, ularni olib, biz mana bu yil tijoratlashtirish fondi tashkil etilgan, lekin pul ajratilmagan edi. Bu yil smetaga kiritdik, 4 milliard mana shunga ajratib, shunda tijoratlashtirilishi mumkin bo'lgan loyihalar o'zimiz ham ichki endi loyihalashtiramiz. Ularga pullarni berib ishlatamiz. Keyin oxirida bir qo'shma ta'lim dedingiz, xorijiy davlatlardan bu tibbiyot sohasida ulardan kelib bizda o'qiyapti, bizdan ularga borib shu bizda ham bor. Shunday bor. Kelib o'qishi ham mumkin yoki bizda 2+2 1+1 juda yaxshi yo'lga qo'yilgan. Ya'ni 2 yilni bizda o'qiydi, 2 yil masalan Indoneziyada o'qiydi. Shunda ikkita diplom oladi. Yoki 2 yilni bizda mana hozir Xitoy bilan xuddi shunday qo'shma ta'lim Germaniya bilan hamkorlikda ochmoqchimiz shu yo'nalishda. Mana bu hozir aytganimiz, mana bu kompozit takliflar mavjud. Aynan shu borada agar sizlarni ixtisoslashganligingizga to'g'ri keladigan bo'lsa, men takliflarni taqdim etishim mumkin. Albatta, albatta. Biz yaqinda Xitoyga tashrif davomida bordik. Endi 2-3 ta institutlar bilan hamkorlikni yo'lga qo'ydik. Yana takliflar bo'lsa, biz albatta xursand bo'lamiz, birgalikda ishlaymiz. Bu hozirgi aytgan shu mana shu MCJ'miz. Bu o'sha aynan nefti gaz yo'nalishidagi o'qituvchilarimizni biz o'sha nimadan o'tkazdik laboratoriyani, nimadan demak akkreditatsiyadan va birgalikda ishlab chiqarib, mana 5000 tonna ishlab chiqaramiz bir yilda. Bu 4 ta yo'nalishda mana har biridan nomlari ya'ni polimer va kimyoviy reagentlar bular. Bu to'liq hozir 100% chetdan olib kelinadi. Biz buni 100% mahalliylashtirish 100% darajaga boryapti. Buni qaysi korxona tashkilotlari olishi mumkin, ular hozir ehtiyojlarini beryapti. Namunalarni olib, namunasi tasdiqlangandan keyin, demak bu yerda mana 30% institut, 70% mana bu ishlab chiqarish bilan birga qo'yilgan. Bitta nozik savol bor, aynan biz ana o'sha korrupsiyaga daxldor bo'lgan mavzuda. MCJ dedingiz, MCJ aslida hamkorlikda ishlashi yaxshi, maqsadga muvofiq. Lekin o'sha aynan shu MCJ-ga rahbariyatga, sizlarda ishlaydigan faoliyat yuritadigan odamlarga daxli bo'lmasligi kerak. Bu manfaatlar to'qnashuvi deyiladi. Aynan shu borada bu MCJ bilan sizlarni rahbariyatning hech qanaqa aloqasi yo'q. Bizda MCJ rahbari korxonadan qo'yilgan. Bizdan emas. Bu qo'shma korxona bo'lgani uchun korxonadan vakil berilgan. Biz rahbar emas, bizga faqat o'sha mana bu umumiy bizdan ular nimani oladi? Bizda mana bu yaratilgan 15 ta ish o'rniga bizdan talabalar, bitiruvchilarimiz oladi.
bizdan o'qituvchilarimizga mana bu 3% qayerdan kelib chiqadi? O'qituvchilarimizga ish haqi berib u yerda namunalar nimadan o'tkaziladi? Akkreditatsiyadan o'sha laboratoriyadan o'tkaziladi va o'qituvchilarimiz borib stajirovka o'tadi. To'liq bizning faoliyatimiz doirasidagi ishlar amalga oshiriladi. Yo, marhamat, bu aytdingmi? Hech qanaqa e'tirozga o'rin yo'q. Lekin sizning rahbariyatingizga, sizga masalan boshqa rahbariyatga qarindoshchilik, tanish bilishlik, do'stona hech qanaqa munosabatlar mavjud emas, to'g'rimi? Yo'q, yo'q. Ular o'zlari taklif bilan kelishdi. Eng muhimi shu. Shunda chiqargan mahsulotlarini o'sha ishlab chiqarishga olib borish uchun bizni laboratoriyalarimizdan foydalanishni o'zi taklif keldi. Keyin biz uni rasmiylashtirish uchun, ya'ni pulimiz o'sha kimlargadir emas, o'sha byudjetdan tashqari fondimizga tushib, uni keyin umumiy ishlatishga imkoniyat bo'lishi uchun shunday rasmiylashtirdik. 2022-yil 6-iyuldagi 307-sonli prezident qarori bor. O'sha qarorda Buxoro muhandislik texnologiya instituti kompozit MTJ ochish bo'yicha topshiriq bergan, lekin ochilmay turgan shu paytgacha. Shuni ijrosini bajarish bo'yicha birgalikda ishladik va mana bu yerda mana narxlari, bu taxminiy narxlari hozir bu olib kelinayotganligi aniq va bu biz ishlab chiqarganda qanchaga tushishi bo'yicha narxlari qanchaligi ham qo'yilgan. Bu endi boshlang'ich. Import zamishenie deyilyapti. Import o'rni bu arzonroqqa tushishi. Albatta yaxshi, lekin aynan shu arzonga tushayotgan pulni o'zimizda qolishi undan ham muhimroq. Shunday, shunday, shunday. Chiqib ketmasligi albatta, albatta. Chiqib ketmasligi ko'proq muhimroq bizga. Shu mahsulotlarni ishlab chiqarish uchun kerak bo'ladigan komponentlar ham mahalliy zavodlarimizdan sotib olinadi. 100% mahalliylashtirilgan. Endi agar nima bo'lsa, biz o'qituvchilarimizni og'ratmadik, lekin bu yerda namunalar qo'yildi. Ya'ni bu teri charm mo'ynachilik yo'nalishi bo'yicha bizda hozir olimlarimiz bor, yo'nalish bor. Hozir olimlarimiz mana qora ko'lini o'sha zotlarini Mongoliyada ketib qolgan o'sha nimasini topishdi, izini, shuni olib kelib bu yoqda ishlar, o'sha bu yerda tadbiq qilish bo'yicha ishlashyapti. Ya'ni ilmiy yondashishadi har bir nimaga. To'g'ri, men bunaqa nimalar oldingi qadim paytida yo'q edi o'sha nimalar. Teri oshlash. Hammasida. Mana bu molda terisi mana bu. Qanday chiroyli dizayn qilib turibdi. Mana bu. Katta mol terisi. Hozir shu terini osish rasmiga kirgan, bilasiz. Xonadonlarga rasmiga kirgan. Mana shu terilar. Mana bu ham terilar. Bu ham pul teridan ekan. Shunday, shunday, terdan. Keyin mana bu ham bizda poyafzal bo'yicha ham bor. Ya'ni teridan oyoqqa teridan? Da, da, da. Dizaynlar berib, talabalarimiz ishlari bular. Talabalarimiz ishlab, tanlovlarda qatnashadi. Keyin mana patentlar, ixtiro patentlari, bitta olingan patentlar. Ha, ha. O'zlari o'qituvchilarimiz patentlari va ishlarini 3 xil tilda bemalol yuritishadi: rus, ingliz, o'zbek tillarida. Bu o'zimizning ipakdanmi? Ha, ipak. Mana ipak sanoatida ya'ni ularni o'sha tarkibini yaxshilash, ular birgalikda ishlashadi, ishlab chiqarish bilan. Bu transport. Transport fakultetimiz yo'llarda qanaqa bu yerda ham xuddi shunday fakultetimiz ishlari, bu yerda mahsulotlarni chidamliligini oshirish bo'yicha ishlayotgan ishlar. Bu nima bu? Gipsokarton. Ha. Bu o'qituvchilarimizni kinov bilan Kliye mi bu? Multigrup. Terpiyi sindiradigan narsa. Bular Georgia grunt. Grunt. Kaskadan oldin beriladigan. Bu endi quyosh shamol energetikasi bo'yicha avval o'quvchilarimiz qo'lda yaratishadi, keyin uni ishlab chiqarish jarayoniga tatbiq etishadi. G'oyasi. G'oyasi. Hali ko'chada nimada? Ha, ko'rdik. Nimaga borayotganda turib. U yoqda ishlar. Yo'q, poligon. Poligon yo'q. Bu yoqda sinovni u yoqda qilishadi. Bu quritish bo'yicha, mevalarni quritish bo'yicha, quyosh energiyasidan foydalanib quritish bo'yicha bir qismi bu, asosiy nimada o'rnatilganda bizda endi qishloq xo'jalik mahsulotlarini qayta ishlash yo'nalishi ham bor, o'sha yerda o'qituvchilarimiz ishladi. Hamma narsani quritadi. Bemalol. Chigitni saralash, paxta yengil sanoat mutaxassisligi yo'nalishida yog'moy, ular o'sha retseptlarda, ularning retseptlari birgalikda ishlashadi yog'moy sanoat korxonalari bilan. Mana bular ham birgalikda ishlagan ishlari bilan retseptlarda. Mana talabalarimizni chiqindilardan
o'sha jun sanoati chiqindilardan ishlab chiqib, tuya juni boshqada qayta ishlab, uni keyin mahsulot darajasiga chiqarish talabimiz. Prezidentimiz bilan uchrashgandi, o'shanda taqdim qilgan ishlarini hozir doktoranturada o'zini faoliyatini davom ettiryapti. Bu ham shu chiqindilardan qanaqadir nimalarni ishlab chiqish mahsulotlari. Dizayn yo'nalishimiz bor. Dizayn. Keyin mana bu maxsus kiyim-boshlarni har xil uniforma o'tmaydigan yoki sovuq mana xolodilnik xonalarda ishlaydigan nimasi o'tuvchilar uchun boshqasi uchun ular birgalikda ishlashadi. Namunalar. Qurilish yo'nalishi bu yo'nalishimiz ham bu yerda alohida malaka oshirish markazi bor. Ham loyihalashtirish markazi bor. Loyihalashtiradi, mutaxassislarni malakasini oshiradi va o'zini mana nimalarni ishlab chiqadi. Bu yangi qurilishi rejalashtirilayotgan MTO zavodini Qorako'ldagi loyihasi. Qanaqa zavod? MTO. Qorako'lda ishga tushirilishi rejalashtirilgan gazni qayta ishlab, ya'ni gazni mahsulot hozir biz ko'proq gazni yoqilg'i sifatida ishlatamiz. Polietilen, polipropilen shunga o'xshagan mahsulotlarmi? O'zbekiston JTL zavodining ochilish marosimida Shavkat Mirziyoyev prezidentimizga MTO proyektini birinchi davlat qilishgan. Ana shu stendda davlat qilishgan. U paytda shu tan gaz kimyo majmuasini ishlab chiqarish quvvatlarini oshirish loyihasi bo'lgan. O'sha paytda o'sha bilan ruxsat olingandan keyin endi bugungi kunda MTO o'z adilini chiqib Qorako'lda Buxoroda mana shu zavod, mana shu texnologiya o'zgarib ketilgan. Yig'ilishgan ketadi. Shortan gaz bilan raqobatdan qo'rqmayapsizlarmi? Yo'q. Bitta tavsiyam. Agarda shu mahsulotlarni o'zimizdagi o'nchoq kabi plastmas mahsulotlarni ishlab chiqaruvchilarga arzonroq narxda beradigan bo'lsangiz, ikki barobar ishlashadi. Chunki hozir buni xomashyo tariqasida eksport qilishdan ko'ra tayyor mahsulot bo'yicha qilinadigan bo'lsa, juda katta imkoniyatlar mavjud ekan. Hozir endi ishga tushadigan mahsulotdan gaz kimyo majmuasi masalan 80% markalari olinayotgan bo'lsa, siz aytayotganda 10 chaqa ketadigan yoki bakashkalarga ketadigan ularni serverlari boshqa. Erondan olib kelinayotganini Erondan olib kelin ularni talabi bor-ku bizdagi o'nchoqchilarni talabini yaxshilab o'rganib o'shani chiqarish kerak. Bu yerda laboratoriya jihozlari Germaniyadan keltirilgan. Shu yuqorida aytganimizdek biz har bitta laboratoriya mana shunday 3 yo'nalishga ajratib shu yerdan foydalanishyapti. O'quv, ilmiy, tijoratlashtirish bemalol jihozlangan laboratoriyalar shu yerda o'tkaziladi. Avtomatlashtirilgan hammasi laboratoriya o'quvchilar foydalanishi uchun. Tekshirishdan boshlab o'sha ipni suvda yana boshqa o'sha uzilishini boshdan ko'rib chiqadi. Tekshiradigan va bular ham xuddi shunday klasterlar bilan ishlab chiqarish korxonalar bilan ishlashadi. Shu o'shani masalan suvga qanchalik nimasi bor? Chidamliligi. Chidamliligi bor. Keyin mana uzilishi tekshirib ko'riladi. Qalaysizlar, yaxshi yuribsizlarmi? Zo'rsizlar. Bu yigirish ipdan kelib, yigirish jarayonlari ko'riladi. Qarab turib, o'quvchilarimiz ko'rib chiqadi. Mana bu yerda ham xuddi shunday. Oxiri tayyor mahsulotga borguncha jarayonlar, bu yerda endi boshlang'ich jarayonlar, keyin ishlab chiqarish amaliyotlarida korxona tashkilotlarida ikkinchilamchiga aylantirish. Mana iplarni keyin bu yoqda mana mahsulot to'qilish jarayonigacha boradi. Tayyor mahsulot. Tayyor mahsulotga borguncha mana to'qilib. To'qilish turlari. Keyin bunday bo'lsa. Bu endi xomashyolar. Xomashyo. Nechinchi kursdilar? 2-chi kurs to'g'ri o'qiysizlarmi 5 yilmi? 5 yil. Qanaqadir aniq sirtqi ta'lim. Bular shuning uchun 5 yil o'qiydi sirtqi ta'lim. Aniq rejalar bormi? Qayerga borib ishlash? Qayer qaysi faoliyat turg'izish? Rejalar bormi? Yo'q, hozircha yo'q. Yo'q. Bormi? Hozirning o'zida borib, biror bir korxonalarga borib, o'rgangan bilimlaringizni joriy qilish imkoniyatlari mavjudmi? Shunga bosinglar hozir, chunki ertaga sizlar mutaxassis bo'lasizlar. Birinchidan ularni talabini bilsangiz,
nimani ko'proq yaxshiroq o'qish bilasizlar, o'shanga ko'proq e'tibor berasizlar. Ikkinchidan, sizlar o'zingizni, bilimingizni ularga isbotlab turib, hozirdan ish o'rinlarini, hozircha balkim hozircha vaqtincha outsourcing tizimida ishlashingiz mumkin yoki keyinchalik doimiy ish o'rniga ega bo'lishingiz mumkin. Agar bilimingiz zo'r bo'lsa, oyligingiz zo'r bo'ladi. Hozir shunaqa zamon. Sirtqi ta'limda balki ishlayotgan talabalarimiz ham bo'lishi mumkin. Bular o'zi ishlab o'qishadi, to'g'rimi? Ishlab ishlayotganlar ham bormi? O'shanga qarab diplom kerak, o'shaning uchun o'qiyapsizlar, to'g'rimi? Shunday. O'rta eshik ochiqmi? Ochib qo'yinglar. Ana u nima u kitob-kitob yerda turibdi. Sizlarga. Mana shu yerdanmidi yozib? Bu yerda test markazini joylashtirdik. Ha, shu yerda, shu yerda. Telefon qaroq. Shu yerda, shu yerda, shu yerda. O'shanda ham telefonga qaraganini aniqlagan odam menga bermaganda shu ma'lumotni chiqarib olyapti. Biz o'sha vaqtda agar aniqlasak, o'sha joyda yechamiz masalan, shunaqa bo'lib ketgan. Olib chiqardi. Telefonni foydalanganda kim mana bundan bot ketajak. Telefonlar mana olib qo'yiladi. Mana tez jarayon hozir. Yo'qmi bilmasa. Kamera necha kamera? Kamera bor. Hamma yoq kamera. Kamera mana kameralar bor. Kuzatib turamiz kameralar. Mana telefonlar hammasini. Bu sessiya topshiryapti. Ha, sessiya topshir. Bu sirtqimi kunduzgimi? Sirtqi ta'lim. Telefonlar qo'yilgan. Telefonlar qo'yilgan. Mana suhbatlashib ko'rishlaringiz mumkin, gaplashib. Hoz zamonaviy gadjetda chiqib ketgan u qanaqa. Hozir bulardan so'rasam hozir yordam beryaptimi desam, yo'q, o'zim qilyapman deydi-da baribir. Yo'q. Yordam mana nima bor? Bizda katta ekranlar qo'yilgan. Kamerada kuzatamiz. Bemalol ko'rish mumkin. Bu yerga shporgalka olib kirish imkoniyati bormi? Zamonaviy gadjetlar uchun. Yashirilgan qanaqadir bu telefon nimalari, soatlar chiqdi, soatlar bor-ku, to'g'rimi? Buni ham nazar tutasizlarmi? Albatta. Nimalar bor? Ko'rib, nazoratchilarimiz bor, nazorat qilishadi. To'liq xemis olinyapti mana, xemis tizimida. Hozir nazoratchi necha kishi yurtdi bu yerda? Aziz necha kishi? 4 kishi. 5 kishi yurtda 1 2 3 4 qator. Mana bu yoqda. Endi bu yoqiga. Ha, bo'ldi. Yaxshi gapirsa, qarab ko'rmaganlikka olib ketmaysizlarmi ish qilib? Yo'q, bular endi nima-ku javob beradi ertaga keyin. Endi korrupsiyani o'chog'i ham mana shu joy nazoratiga bog'liqda. Shunday, shunday. Shunaqa. Korrupsiyani eng nimasi-ku, mana bor test topshiradi, testni. Foydalanib olsa, telefon qilsa. Bu oldin yo'q edi-da, endi yaqinda qilganimiz uchun bunga juda e'tirozli bo'lib ketdi birdaniga. Lekin hammasini tushuntirib, talabalarni o'zini yig'dik, startsalarni yig'dik. Ruslar uchun qilyapti. O'sha ortiqcha sabab korrupsiya harakatlar bo'lmasligi uchun deb talabalarga o'zim startsalar bilan uchrashib o'tkazdim. Tushuntirganimizdan keyin hozir muammo yo'q. O'rtadan chiqamiz. Xitoyda ko'chirmachilik bo'yicha esizda bo'lsa, bitta rolik bo'ladimi? O'shanda kirish imtihonlari bo'lishidan oldin o'sha hududda Wi-Fi, telefon, internet qarasi o'chirilar ekan. Boshidan o'tib turib ma'lumot bermaslik uchun aytaman, gadjetlar ko'p hozir, mana kichkina mikrofon bo'lsa ham bo'ladi. Umumiy tarmoq deydi u tomonda, o'zi office registrator qayerda ko'rdik, o'sha yerda boshlab qildik. O'sha telekomga kirib o'chirtirib shunaqa qilgandan keyin to'g'ridan to'g'ri optik to'lat tortdik bu. Hozir chetdan aralashuv bo'lmaydi. Vazirligimizdan ham topshiriq shunaqa kelgan, har oylik ilmiy kengashda raqamlashtirish bo'yicha axborot beriladi. Qanday ketyapti, qaysi kamchiliklar bartaraf qilindi va hisobotini har oylik berib turamiz. Yo'q, yo'q, tursin sizlar. Assalomu alaykum. Xorlog'i yaxshimisizlar? Bizlar nima qilamiz turib? Nimalar? Yordamiz. Nima yo'q, o'tiring. Assalomu alaykum. Keling. Turing, turing. Ha? Qayerda? Pastda o'shani olib kelib, chiroyli qilib. Tursin, gaplashib olamiz. Xo'p, xo'p. Assalomu alaykum. Антикоррупция.